Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, Tojikiston hisori qo'zi qo'chqor ishqozlari va soliq ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga shanba, 4-mart biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexl oldiga ko'pchilik kutgan va sog'ingan toza qonli hisori qo'zi qo'chqori va soliqlarimizning yangi partiya qo'zilarimiz yetib keldi azizlar. Sizlarning e'tiborlaringizga kunda kunora yangilarini olib kelib chiqarishdan biz to'xtamaymiz azizlar. Albatta mana shu video davomida mana shu qo'chqori soliqlarimizning narx-navolari, yeb ichishlari qanday, shular haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donadan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borayotgan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videorolikimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexloldan sizlarga o'z videolarimizni chiqarib boryapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek mana qo'zilarning udari, nomer 1 qo'zi qo'chqorlarimiz va soliqlarimiz yetib keldi. Hurmatli obunachilar, chapaloqlar bo'lsin degan joylarni tirsillatib layti bosadigan qo'zilarimizdan keldi. Jonivorlar mana qaranglar. Soni 45 bosh, hurmatli obunachilar, xudo xolasa bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Xudo xolasa soliqlari ham juda ko'p emas, g'idayda bir 5 ta 6 ta soliqi bor, qolgani hammasi qo'chqor azizlar. Nima deyapti qo'zi qo'chqorlarimiz? Qo'zilarimizni xudo xolasa yeb ichishlariga garantiyalar beramiz. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa, agarda bir nuqsoni bo'lsa, olib kelasiz. O'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Xudo xolasa olgan odam baraka topadigan. Qo'ying bormi desa, bor deydigan qo'zi qo'chqorlarimiz Aslbek o'z kanalidan ko'rib borishlaring mumkin do'stlar. Qaranglar bu jonivorlarni, bir-biridan go'zallari. Xudo xolasa qo'rani qo'yga to'ldiraman deydigan qo'zlar, mana shu qo'zlar nomer 1-lardan sizlarga ko'rsatyapmiz. Mana jonivorlar qaranglar. Haqiqiy simjun, toza hisori qo'zi qo'chqorlari va soliqlarimiz. Bu jonivorlarni qaranglar, bir-biridan go'zal, go'zal. Havas qilganlar har bitta xonadonda mana shunday qo'zlarimizdan eng kamida 500 ta, 600 ta, 1000 ta, 1000 tadan boqishlik nasib qilsa, mana urug' bobidan deganlarga, mana urug'qa. Hozirgi holati 3 oylik. Mana shu 3 oylik qo'zimizni dumbasi 2 yashar qo'chqorni dumbasiga o'xshab turibdi-ya jonivor, mana qaranglar. Uzunliklarini, oyoq qo'li baquvvatlaridan. Juda ham bo'lacha qo'zlarimiz ekan. Do'stlar, endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Ya'ni qo'yuq suyuq, ariq esemizni optimga bitta baho qo'yamiz. 1 million 600 ming so'mdan baho qo'yyapmiz azizlar. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, shoshilamiz. Ekraningizdagi raqamlar 24 soat davomida siz bilan bog'lanishga tayyor. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham biz bilan bog'lanib, mana shu qo'zi qo'chqori va soliqlarimizni olishlaring mumkin. Xudo xolasa qo'ylarimiz sutga to'ygan, bundan buyog'iga ozgina-ozginadan yemni berib, boqsiz puliga arziydigan qo'ylar xudo xolasa. 1 million 600 ming so'mdan nima dedi narxi, hurmatli obunachilar? Bu jonivorlarni qaranglar, yaltillashini. Ko'pchilik so'raydi, Aslbek, bu qo'zilarni olganimizdan keyin nimalar berishimiz kerak va qanday yemlar berishimiz kerak deb savollar juda ham ko'p tushadi. Xudo xolasa kelib olganingizdan keyin biz sizga qanday yemlar berish kerak, nimalar berish kerak, ular haqida ham sizlarga imkon qadar to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Jonivorlarni qaranglar. Ko'p urug' boblari mana mash qo'zini shu endi mana mash qo'zini silliqligini qaranglar. Mana jonivor. Hurmatli obunachilar, mana hisori qo'y keyingi yilga urug'qa saqlayman deganlarga mana urug' boblaridan mana. Qo'chqor ablar ekan u ham jonivorlar. Like bosib qo'yamiz mana shu qo'zi qo'chqorlarimiz uchun. Bo'ldi, qo'yib yuboring. Xullas, ichidan tanlagan saringiz tanlagingiz kelaveradi. Bu qaragan saringiz qaragingiz keladi. Olgan saringiz olgingiz kelaveradiganlaridan. Xudo xolasa hali aytadi-yu, ichida sarig'i ham bor, kashtani ham bor, qorasi ham bor. Kimgadir yoqarlarlar, kim atir gul chaydoz degandek. Kelaverasizlar Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexloldiga kelib,
Mana shu ekraningizdagi raqamlar bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarni bemalol olish imkoniyatiga egasizlar, xudo xolasa. Yeb ichishlari bexijolat, garantiyalar beriladi. Dastavkalarimiz xudo xolasa O'zbekiston bo'yicha bor. Kelishilgan holda chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. 5 tadan oshiq olganga vodiy bo'yicha dastavkalarimiz bepul. 10 tadan oshiq olganga O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni qilib beramiz. Yana bir narsani unutmanglar, hurmatli obunachilar. İçiden 1.600.000 simden biz optimga baha koyduk. Yani küçük yem, kattası yem. Koyuğuyu suyu, arıgıyı suyumuzu koyduk. Eğer de içiden siz 4'te, 5'te, 10'te talla val edin olmasınız, bunu halatge kadar dur gelişelim. Sebabı bu koylarımız içi de küçük ravanente gisiyem var. Katta ravanente gisiyem var. Daha halese küçük nesini küçük ravanakta, kattası içi katta ravanakta bulalı. Şunu hem esleğinden çıkar mesleğe digen ümitleme. Hürmetli abinler. Gazını basalımız, padeli saklamız, kulla kuvvetle başka çorba grupalar gibi tarikat varsalarını biz cüdeyem kursan bulardı gezler. Dostlar sizlerge şunun bile kolumuzdan ki genleçe bana şu kozu koçkallarımız hakkında malumat verip ettik. Eğer de videolarımızda hata ve kemçiliğe bulgen bulsa olduğundan özür sorayım. Uzayını kısıktırken savallardı kementeri yazıyorlar. Biz sizlere keyingi videolarda şu kemçilerini doğrulayıp geçişe hareket kılalımız. Sizler bilen her daim gidiyoruz. Asıl Bey Göz kanalı adını Asıl Bey buldum. Keyingi videolarda görüşkünce aman bulayım deyip kılalımız. Asasisi özünüzden ihtiyat kılayım. Sağ ol iler, selamet boyun. Sonu 45 baş. Hürmetli abunachilar, xudo xolasa. Kelin ora, sonu çekilenmegen muhtarda. Künde gün ora keliyapti qo'zilarimizdan. Thank you.